Assalomu alaykum. Hurmatli yurtdoshlar, ushbu murojaatda prezidentimizga yetib borishida yordam bersanglar xursand bo'laman. Ushbu murojaat O'zbekiston Respublikasi Prezidenti hurmatli Mirziyoyev Shavkat Miromonovichga. Prezident administratsiyasi Mirziyoyeva Saidaxon Shavkatovnaga. Hurmatli Saidaxon Shavkatovna, men juda ko'p marotaba prezidentimizga, prezident portaliga, bosh prokurorga, Oliy Majlis Senatiga, sizni nomingizga internet orqali, pochta orqali juda ko'p murojaat qildim. Menga nisbatan bo'lgan Andijon viloyatidagi nohaqlik, meni nomimdagi hovli joyimni Turon bank mansabdor shaxslari o'zlari meni nomimdan ariza yozishib, o'zlari qalbaki hujjatlar qilishib, meni 40 sotikka solgan uchastkami, hovli joyimni sotib o'zlashtirib yo'q qilishib yuborgan. Holat Andijon viloyat Ichki ishlar boshqarmasi haddshunoslik ekspertizasini xulosasi bilan o'zini isbotini topgan. Arizani men yozmaganligim, rafiqami rozichilik xatlari yo'qligi, qalbaki hujjatlar qilinganligini tergov isbotladi. Haddshunoslik ekspertizasi, Markaziy bankda yozgan revizorlarning xulosasi, arxivlar javoblari bilan ish o'zini qilingan jinoyat o'zini isbotini topdi. Bu ishning orqasida tadbirkor niqobi ostidagi bugungi kundagi tovlamachilar, firibgarlar, nomsotarlar turganligi uchun meni ishim qonuniy o'z yechimini topa olmayapti. Saidaxon Shavkatovna, ushbu murojaatni prezidentimizga yetkazinglar. Men qo'limda shu hujjatlarim bilan, isbot dalillarim bilan men bunday qolib ketmay. Meni joyim o'zimga qaytish kerak. U yerda men peshona teri qilib men qilganman. Meni joyim. Andijonda hamma biladi. Botir 5 deydigan bo'lsa, shuni Alimov tavakkal qilganligini, o'sha yerda 0 dan men qilganligimni hamma biladi. Unandaqa qilishmasin. Ushbu murojaatni prezidentimizga yetkazinglar. Sizdan iltimos Saidaxon. Men majbur bo'laman dunyo hamjamiyatiga murojaat qilishga, shu prezidentimizga yetib borish uchun. Rossiya prezidenti Vladimir Vladimirovich Putinga murojaat qilishga, Amerikaning prezidenti Donald Trampga murojaat qilishga, Yevropadagi davlatlarga, Birlashgan Millatlar Tashkilotiga men majbur bo'laman murojaat qilishga. Sizdan iltimos Saidaxon. Ushbu murojaatni nazoratingizga oling. Prezidentimizga yetkazing. Bu o'sha tovlamachilarni, nomsotarlarni sizlar bir qiziqinglar, bular kimlarning nomini sotib yuribdi. Sizlar qiziqinglar. Agar men yolg'on gapirayotgan bo'lsam, mayli men javobgar bo'lay qonunning oldida. Bular bu вообще noto'g'ri qilyapti bular. O'zlari hech kim emas. Bular noto'g'ri qilyapti. Bu mana Andijondan chiqqan hozir. Mirzo Olim rahmatulloh, hamma biladi buni. Mana Qoraburalik Andijonlik Mirzo Olim rahmatulloh. Bu kim nomini sotyapti, nima qilyapti? Buni qilib yurgan ishlari, buni jinoyatlari o'sha maga keldi buni. Bu qanday endi bu? Nomsotar bitasini ko'rdik-ku mana, Gulnora Karimovani. Dadasining nomini sotib nima bo'ldi? Buni haqqi yo'q. Katta odamlarning nomini sotib buni qilib, tovlamachilik qilishga, birovlarni jayini olib qo'yishga.
Menda yana qaytarib aytyapman, hamma hujjatlar turibdi. Men dokumentalni qonuniy men isbot qilib beraman men. O'sha joyda mendan noqonuniy ravishda, tovlamachilik yo'li bilan, firibgarlik yo'li bilan jinoyat orqali olib qo'yishganini men isbotlab beraman. Ushbu murojaatni prezidentimizga yetkazing Saidaxon. Prezidentimiz bilsin. Prezidentimiz aytyapti-yu, adolat, adolat, adolat deb. Qilingan jinoyat jazosiz qolmaydi deyapti. Kimlar javob bermadi bu qonunning oldida? Bu Mirzolim Rahmatulloh ham javob berish kerak. Mana shu qilgan ishlariga, nom sotganlariga, birovlarning nomini qora qilganligiga, tovlamachilik qilganiga, belavizligiga javob berish kerak bu. Hurmatli Saidaxon Shavkatovna, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi ushbu murojaatni nazoratga olinglar. Adolat qaror topsin. Adolat haqiqat qaror topsin. Meni joyim o'zimga qaytsin. Yana qaytarib aytyapman. Men majbur bo'laman dunyo hamjamiyatiga murojaat qilishga. Rossiya prezidenti Vladimir Vladimirovich Putinga, Amerika prezidenti Donald Trampga, Yevropa ittifoqiga, ya'ni Birlashgan Millatlar Tashkilotiga men majbur bo'laman. Ushbu murojaatni prezidentimizga yetib borishi uchun. Saidaxon Shavkatovna, ushbu murojaatga jiddiy qarang. Yana qaytarib aytyapman. O'zingizni vakillaringizni, odamlaringizni meni yonimga jo'nating. Bir og'iz gapinglar. Qonuniy ko'rib beringlar shu insonni ishini desiz, meni ishim qonuniy hal bo'ladi. Men bu Andijonni mafiyasiga, Andijonni nomsotanlariga, Andijondagi bu belaviz, tuturug'i yo'q, oriyati yo'q, tadbirkor niqobi ostidagi bu tovlamachilarga men yem bo'lib ketmay. Saidaxon, sizdan iltimos. Ushbu murojaatga jiddiy qarang. Men ham shu yurt fuqarosiman. O'zbekiston fuqarosiman. Meni pasportimga yozilgan. Ushbu pasport egasi O'zbekiston Respublikasi davlat himoyasida deb. Meni himoya qilinglar. Qonuniy himoya qilinglar. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti administratsiyasi ushbu murojaatni nazoratga olinglar. Ushbu murojaatni prezidentimiz Mirziyoyev Shavkat Miromonovichga yetib borishida yordam beringlar, yetkazinglar. Adolatli qaror topishida yordam beringlar. Sizlarga andijonlik 1-guruh nogironi Alimov Tavakkal murojaat qildi. Sog' salomat bo'linglar.